Men bir chiroyli bir shaharchaga kelib qoldim. Mani bir ajablantirgan narsa, bilasizlarmi, nima bo'ldi? Meni ajablantirgan narsa mana bu afisha bo'ldi. Xullas kalom, katta yo'ldan kirib kelganingizda, kirishingiz bilan, xuddi rayonga kirishingiz bilan mana bu chap tomoningizda mana bunaqa afisha bor. Bu yerda ishlab chiqarish zavodlar, magazin qayerda bor, masalan, fitness zallar, xullas kalom, nimaiki anaqa bo'ladigan bo'lsa, zavodni, fabrikalar shu yerda yozilgan ekan. Mana bu yerda mana kartasi rayonni и mana bu yerda o'sha ishlab chiqaradiganlarni joylashuvi. Ko'rasizlarmi? Ajoyib a. Kelding, mana shu yerga qarading, ko'rding qaysi raqamda joylashgan, kartadan ko'rding, urding navigatorda и ketding shu bilan.